Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan Shtorm va Zver firmamizga tegishli mana shunday kafel vibratorlarimizni olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishlar mumkin, to'rt xil assortiment va mana buni ko'ringlar, mana. Bosib turib, mana. Вообще kuchli narsa bo'lar ekan, akalar. Bu vibratorlarimizni narxlari, sifatlari va qayerdan xarid qilish uchun nimalar qilish kerak, hammasidan bir boshdan gapirib o'tib ketamiz, akalar. Akalar, bularni birinchi o'rinda narxlari bilan tanishtirib o'taman. Zver firmamizga tegishli mana shunday kafel vibratorimiz bor. Bularni, akalar, mana ko'rishlar mumkin, ledlari ham bor. Juda ham yaxshi, sifatli va ishlash holatlarini ko'ryapsizlar. Va mana bu yerdan zaryadka oladi, ko'rishinglar mumkin. Narxiga kelyap turgan bo'lsak, atiga 500 ming so'm, buni kami bor. Va Peter firmamizga tegishli mana shunday kafel vibratorimiz bor. Buni ham, akalar, скорость lari 8 ta bo'ladi, akalar. O'ylab ko'ryapsan, 8 ta скорость. Va mana bu yerda ishlaydi, akalar. Va akkumulyatorni bitta ko'rsataman sizga, mana. Akkumulyator toza 21 vatt. Narxiga kelyap turgan bo'lsak, atiga 550 ming so'm. Kami bor. Va akalarim, Shtorm firmamizga tegishli mana shunday kafel vibratorimiz bor. Narxi atiga 550 ming so'm, buni ham kami bor. Va xumpar 21 vatt. 21 vatt, ko'rishinglar mumkin. 48 vatt deb hech qanaqa hali odamlarni yolg'on gapirib aldab niyatimiz yo'q, akalar. Narxi atiga 550 ming so'm, buni ham kami bor. Mana buni ham, akalar, ana. Xumpa. Juda ham baquvvat ishlangan. Ko'rishinglar mumkin, 6 oy garantiya qilib beramiz. Va bundan tashqari videomizni boshida ko'rdilaring, Peter firmamizga tegishli mana shunday kafel vibratorimiz juda ham baquvvat, juda ham chidamli. Misol deylik, 50 metrgacha otib yuborsangiz achchiq qilib, akalar, umuman sinib netib qolmaydi, akalarim, ko'ryapsizlar baquvvatligini. Bundan tashqari mana vibratorlarni ko'ringlar. 5 gacha скорость bo'ladi, akalar, mana. Ko'rdilarmi, akalar? Hali vibratorlari ham juda baquvvat narsa bo'ladi. Narxi atiga 550 ming so'm sizlar uchun. Mana shu ko'rib turgan hamma vibratorlaring, akalarim, narxi har xil chiqyapti, ko'rishlar mumkin. 6 oygacha ham garantiya qilib beramiz. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qon Yangi bozor, akalar. Bemalol pastki nomerlarga murojaat qila olasizlar biz bilan bog'lanish uchun, akalar. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin.